To'xtanglar. Darvozani oching. Men tashqariga chiqaman. Qal'a ichidagi qonunlarimizni bilasiz. Qonunga qarshi bormoqchimisiz? Gap faqat oddiy xalqda emas. Askarlarga bir qarang. Ularning ruhiyati tushib ketgan. Xo'sh. Tashqariga chiqib nima qilmoqchisiz? Darvozani oching, vassalom. Sarkarda Junsang, o'zingiz shuni xohladingiz. Keyin pushaymon bo'lmasangiz bo'lgani. Darvozani oching.